Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va YouTube ahli. Bugungi sizga beradigan ma'lumotim toji so'zi, ismlardagi toji qo'shimchasi haqida. Toji so'zi ismlar tarkibida odatda qizil rangdagi holni yoki badandagi qizil belgining ortiqchaligini ham anglatadi. Chunki xo'rozning toji qizil rangda bo'ladi. Bola badanidagi belgi o'shanga qiyoslanadi. O'zbek tilida jonxo'roz, norxo'roz, xo'rozxol ismlarining ham mavjudligi shundan dalolat beradi. Toji so'zi bilan bog'liq ismlar: Jumatoj, Kumush toj, Oyim toji, Oy toji, Oltin toj, Omon toj, Ortiq toj, Safar toj, Toji, Tojiboy, Tojinor, Tojixon, Toji buvi, Toji anor, Toji a'lo, Toji bor, Toji go'zal, Toji niso, Toji anor, Toji xol, Toji qiz, Tojili, Toji tursun, Toji qul, Tong toji, Tovoq toji. E'tiboringiz uchun rahmat.